to'xtanglar t'xtangar o'rtoqlar oltmish ming dollaga hovli qarasla o'toqlar bu video sizlar uchun assalomu alaykum o'rtoqlar tumsa charchasdan o'rtoqlar kirib kelishimizga bitta ikkita mashina sig'adigan hovlimiz uchastkamiz 1 sotixqa tushgan o'rtoqlar 1 sotix hovlimiz eski sergili joylashgan kirib kelishimiz mana o'rtoqlar hol va ichkarida o'rtoqlar qani ketdik mana ko'ramiz oshxonasi mavjud ekan mana o'rtoqlar oshxona o'sha kaflari qilingan bitta bittaiy texnikani olib kelasiz o'rtoqlar под ключ uyimiz kirasiz yashaysiz mana o'rtoqlar bu buyoq tarafimizda санузел uyimizda ikkita санузел bor ekan o'rtoqlar санузелmizdan chiqib turib o'ng tarafga qarasang o'rtoqlar zal va ko'cha tarafga chiqib kiradigan kichkinagina hovlichasi bor ekan filtr sifatida havo aylanishi uchun qilib qo'yishgan ekan qani o'rtoqlar endi ikkinchi etajga chiqamiz o'rtoqlar uyimizga haqiqatdan oltmish ming dollar so'rashyapti to'g'ri kelishadigan joylari bor eski sergelida joylashgan o'rtoqlar bu uyimiz va o'rtoqlar chiqib turib o'ng tarafga qaraganimizda yotoqxonamiz o'rtoqlar mana xonalari ham нормальный kattagina obo'ylari mana o'rtoqlar ahamiyat berib qarasizlar md eshik obo'ylari ham chiroylikin obo'ylar akfa romlan qilingan hamma uyimiz o'rtoqlar bu yoq tarafimizda yotoqxonani ichida sanuzel ham bor ekan mana o'rtoqlar sanuzel uyimizda aytganimdek ikkita sanuzel bor o'rtoqlar mana bu narsaga vapshe qoyil qoldim qaranglar ikkinchi etajda kichkinagina hovli vashe qoyil qoldim shu narsaga o'rtoqlar kichkina hovli tepada ikkinchi etajda bir otixga tushgan o'rtoqlar shu uyimiz pastdigi nomerlar ydagilar telefon qilinglar o'rtoqlar shoshilib qolinglar tepadagi nomerlar reklama qilmati o'rtoqlar joninglar sog' omon bo'lsin